Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Mana bugun mana shu domni fasadini boshladik hozir. 500 kvadrat deydi, 500 kvadrat chiqadi Xudo xolasa. Hozir mana lisalar qurilgan, atvesla tashab devorlar ponni o'rimiga olingan. O't plitor urish boshlanish kerak Xudo xolasa. Gruntovka bo'lgan devor. O't plitor urishdan boshlaymiz. Hozir buni bir boshdan mana shu dom fasadi ponni bitib tayyor holatga kelguncha Xudo xohlasa ish jarayonini ko'rsatamiz. Mana old tomoni domni. Ikki tashkali dom, konvertni dom. Mana bu yon tomoni mana. Kukuchkasi bor. Xolat mana shu dom fasadini boshlaganmiz hozir. Videoni boshidan oxirigacha tomosha qilsalaring ish jarayonini polnisda ko'rib borib, oxirida qanday bitishi, qanday chiroyli bo'lishini Xudo xohlasa ko'rasizlar azizlar. Hozir sizlarga mana o'tib ketar urushdan boshlab ko'rsatamiz. Mana o'tib ketar buri 20 ga 60 deb o'tib ketar, qalinligi 15 sm. O'tib ketarni qanday qilib loylaymiz? Birinchi o'rinda hozir ko'rib turibsizlar. Ohinjon hurmati, bosing. Hurmat Ohinjon. Doyi lozim bo'lsa qattiqroq qilish kerak. Ha, qattiqroq bo'ladi. Devorni loy ishiga qarab tayyorlanadi loy ham suyuq qattiqligi. Mana devor atvers bilan o'ringa olingan polnisda ip tortilgan mana shu ipga qarab hozir qo'yiladi. İpidan üstüne ipi doğrulayımız. Bu bo'ldi mana. Şimdi yoq tomon narigi chakka qo'yiladi. Mana hozir ikki chakka qo'yilib, ham tepasidan ham pastidan ip tortilgan. Birinchi qatorni shunaqa toshni qo'yib olish kerak o'ringa. Keyingi qatorlar hammasi shunga qarab ketaveradi. Avval ikki chakka qo'yiladi ipga qarab. Mana ikki chakka ip bor. Chakka ipga qo'yilgandan keyin vertikalnisiga ham ip tortib uriladi mana. Qolganlarni mana hozir yana davomida ko'rsatib boramiz Xudo xohlasa. Mana azizlar, o'tib plitalar ham pashta tugab qolyapti Xudo xohlasa. O'tib plitalar tugagandan keyin dubl uriladi, dubl gvozd. Buni ham videoga olib ko'rsataman. Mana shu yerda gadak qolgan. Mana o'tib plital bitti. Dubl urish jarayoni ketyapti hozir. O'shani ko'rsatamiz.
to'rtta burchagidan, har bir to'rt plitalar to'rtta burchagidan bitta o'rtasidan dobl uriladi, stiklardan. Dobl mana shunaqangi rezinaviy dobl. Plastmassalik mana. 120lik dobl. 150lik o'rta plitalarga 220lik dobl uriladi. Perforator bilan teshib mana bu yerda mana bitgan joyi ko'rsataman hozir. Mana nima kiryapti? Polnista bu devor bitgan dobli. To'rtta burchagidan bitta o'rtasidan har bitta o'tib ketdilar to'rtta burchagidan bitta o'rtasidan. Hammasi stikka to'g'ri keladi. Hozir ugolni qo'yish ishi ketyapti. Mana shunaqangi setishni plastmassa ugolni qo'yganman. Boshlab ko'rsatdi. Uzunligi 2,5 metr. Adamlar ustalib, devorga. Kutay deb bora. Namdan kirib qoldi. Chiqqan. Nima kirgan? O'rindan. Nom ye. Ali Pascal. Ana ugolni qo'yish jarayoni. Hamma burchaklarga nima berdi? Hamma burchaklarga oynalarning chakkasiga qo'yiladi ugolni. Mana oynaga ugolni qo'yish boshlangan hozir. Mana ugolniklar tayyor. Ugolnikdan oldin oynaga mana oqinni profil yopishtirib olingan. Mana shu narsaga e'tibor berib qo'yasizlar, mana setkasi bor. Oynaning chakkasiga qonni oqinni profil yopishtirilgan mana shu narsa, mana setkalik. Orqasidan mana zashtni stronkasini olsa. Zashtni plankasi olinsa, orqasidan mana klaysi bor,
oynaga yopishadi mana shunday chakkasiga. Oynan chakkasiga shunday qilib yopishtiriladi mana. Mana shuni yopishtirib olib, uni keyin bu yoqqa tomoniga o'g'onlab qo'yiladi mana. Mana bu ustidagi plyonkasi esa mana bu ham olinadi. Bu ham kleysi bor mana yopishadigan. Bu oynani selofan bilan bekitish uchun ikki tomonida mana bu yog'ida ham bu chakkasi ham bor. Selofanni shunga yopishtirilib, oyna kir bo'lib ketmasligi uchun selofan yopishtiriladi. Shu skotch olinib. Ish tugagandan keyin mana shu narsa mana chakkasidagi mana hozir buniki olingan. Mana buniki olinib tashlanadi ish tugagandan keyin oxirida. Mana do'stlar, o'g'onliklar qo'yib bo'lingan. Mana tagidan polni qo'yilgan o'ringa burchakli polni qo'yilgan. Oynalar ham o'g'onlik qo'yib bo'lindi mana. Mana bu yon tomoni, yon tomondan o'zi setka tortish ham boshlangan. O'g'onlikdan keyin setka tortiladi mana. Mana bu mana orqa tomonda mana bu yerda ham polni stog'onliklar qo'yib bo'lingan, tagiga ham, burchaklarga ham, oynalarga ham. Mana. O'g'onliklar polni qo'yib bo'lingan. Tepas pol kuruk. Mana bu mana ko'pishka tomon yon tomoni. Qalda o'zi sitkani ancha tortdan bo'lindi pastda. Oynalarga bitta o'g'onni qo'yilgan polnisda mana. Mana mana shu sitkani ko'rinishi mana. Mana shunday sitka mana. Bitta rolona 50 metr uzunligi, iniga 1 metr. Mana shunday tortilyapti mana. Setga polmizdi. Setga tortish jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Setka tugadi polnisda setka tortib bo'lindi yes domga mana bu ko'kishga tomon yon tomon mana bu oldi tomoni mana mana bu yana bir yon tomoni mana bu orqa tomoni mana polnisda setka tortib bo'lindi setkada pravila tikkasiga yonga qarab tortilgan. Ana endi hozir 1 metrlik pravila bilan bitta setkaning haqini olib,
tepaga qarab как shpaklyovka o'tganday qilib suyuq qilib loy o'tiladi. Hozir buni ham videoga olib ko'rsataman. Mana atkoslarini ham ko'rsating. Atkoslari ham pomni ichi bilan to'ldirib bo'lingan mana. Atkoslarni ham ichi to'lgan mana. Mana hozir atkoslarni ichi to'ldirilyapti. Mana buyoqqa qarasalaring, mana shunchaki o'g'onlik qo'yilganda turibdi mana. Atkosni ichini to'ldirishda o'g'onlik bilan oqinni profilga tirab loy beriladi. Mana hozir loy berib qo'yilgan. Mana bu yerda. Mana bu loy berilgan joy mana. Keyin yorilmasligi uchun ustidan setka beriladi mana. Oqinni profil bilan o'g'onlikka arasiga loy berib, ustidan yorilmasligi uchun setka berib, keyin tekis qilib tortilgan mana atkos. Mana bu mana birinchi loy clay fasadni ustidan setka berilgan mana. Buyog'ida mana tekislangan joy mana. Mana buyog'i hali mana bitmagan joyi mana, mana bu ahvolda turibdi. Hozir bitgan joyi ko'rsataman endi. Mana bu atkos mana polni bitgan atkos mana shu ko'rinishda. Ichi clay bilan polni setga berib to'ldirilgan. Mana. Bilan bitdi dom. Ana endi elementlarini, dekorni elementlarini qo'yib chiqishga, ya'ni figuralarni burchaklarga, oynalarning chakkasiga, tepasiga, tagiga, o'rtasiga hamma yoqda elementi bo'ladi. Tayyor elementlar mana bunaqa. Dekorni element tayyor dekorativkalik. Yana plastdan qilingan. Mana hozir o'g'inniki burchakniki tayyorlanyapti yopishtirishga. Penaklarga qo'yilyapti. Mana shunday mana pena haydalgan. Hozir buni yopishtiramiz burchakka. Sal pasga urdi nima desa? Mana sal iloji bo'ldi. Odam bo'lsa. Brigat. Хорош.
Atkasta o'g'onliklari o'zi o'rinda qo'yilgan. Elementlarni o'sha atkasta to'g'rilab qo'yamiz, o'zi o'rinda keladi. Ishon? Mhm. Tega podokonnik ikki yonnali ishniga qo'yildi. Endi tepasiga arkas qo'yiladi endi. Ke, buni ham to'g'ri ko'rsataveraylik. Mana arishni element tepasidagi krugovoy arkasi ham penalangan, yopishtirishga tayyor turibdi. Hozir buni ham yopishtiramiz tepasiga. Mana arkasi ham qo'yildi do'stlar. Bitta oynani elementi bitta mana. Qolgan hamma oynalarga burchaklarga polnisda mana. Pastdagi o'ynagan bo'lgan. Hammasiga shunaqa elementlarni qo'yib chiqamiz. Mana bir tomondan elementlar qo'yilyapti. Bir tomondan esa mana gruntovka qilinyapti. Poddekorativni gruntovka. Dekorativkadan oldin qilinadigan gruntovka. Hozir bu gruntovka kolerovka qilingan, ya'ni ranglangan gruntovka. Abishni gruntovka oq bo'ladi. Bu gruntovka ranglangan. Nimaga ranglanganligini sal keyinroq bilib olamiz. Nima ko'rsataman nima ranglanganini. Mana buni to'xta qilmayapti. Mana bu yoqlari buni to'xta qilib bo'lingan. Mana orqa tomon ham polni buni to'xta qilib bo'lgan. Elementlar qo'yilgandan keyin dekorativkani boshlaymiz, xudo xolasa. Mana azizlar, elementlar polni qo'yib bo'linib, gruntovka ham qilib bo'lingan. Ikkinchi etaj mana dekorativkasi ham o'zi boshlangan. Hozir buni hammasini bir ko'rsatib o'tamiz. Mana bu oldi tomoni elementlar qo'yilgan. Mana shu sariq rangdagi gruntovka kolerovni tepada mana ikkinchi etaj dekorativkasi ham bo'lgan. Elementlar ham polni qo'yib bo'lingan. Gruntovka urib ketadigan dekorativka boshlangan. Tepada mana devor bo'lgan, atkos qilinyapti hozir. Atkos ichi ham dekorativka bo'ladi. Mana bu yon tomonlari ham bitgan polni
burun tovkasi elementlari bilan bitta yana dikir tepkasini qilish kerak. Mana elementlar, elementlar kraska qilinadi dikir tepkadan keyin. Dekorativkamiz tayyor, kolerovni ya'ni kraska qo'shilgan paqirda tayyor kelgan. Kraska qilinmaydi. Dekorativka qilish jarayonini ham ko'rsatib o'taman hozir. Mana dekorativkamiz kraska qo'shilgan paqirda tayyor, kolerovni dekorativka. Thank you.
Buna dekoratifga tortib tayyor bo'lgan devor. Mana elementlarni kraskasini ham boshlab yubordik. Mana oynadan boshlangan oyna natkosi. Elementi. Mana bu yerda ana o'g'il elementlar davom etyapti. Mana shu elementlar hammasi mana shu qarishnavi to'q qizil va shu rangda bo'ladi. Endi boshlandi mana kraska. Mana azlar kraska qilish jarayoni davom etmoqda. Yoq tomoniki mana bo'ldi. Aldi tomonda hozir. Aldi tomonda hozir. Davom etyapmiz. Mana bu yerda ikkinchi etaji ham bitgan kraskasi mana. Donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun, jonni fido qilsa bo'lar singil uchun. Qolish yo'qdir. Qolish yo'qdir. Singillarni yuqlab turing ko'ngil uchun. Singillarni yuqlab turing ko'ngil uchun.
Mana do'stlar, birinchi etaj dekorativkasini ham boshlab yubordik. Mana shunday blok holatda blokni figurasini chizib, sparslarni yopishtirib olganmiz. Mana shu blokni razgini chiqarishimiz kerak. Tepada mana skotch yopishtirish ishlari ketyapti. Devorga chizib atmetkalar olinib bo'lingan. Mana bu yerda esa mana dekorativka qilinyapti, tayyor joylar. Mana bu yerda mana chizilgan, hali skotch tortilgani yo'q, lekin ularga ham skotch tortdi, xudo xolasa mana shunday qilib blog figurasini chiqarishimiz kerak mana. Skotchda ko'chib ketmaslik uchun juda ham ehtiyot bo'lib ishlash kerak. Qolgan namish davomida yana ko'rsatib o'tamiz. Skotchda ham olinib, dekorativkamiz blok holatiga kelyapti mana.
mana skochlari olinib, dekorativkamiz blok holatiga kelyapti mana. Blok ko'rinishida bo'lyapti. Sizga ketdimi? Ustani ham tanishtirib qo'yinda ustam. Ustani ham taniydi o'zi. Qani bu mashin. Bitta mashin ishlagan. Tomlarga chiqib yugurib ishlaydi degan usta mana shu bo'ladi. Sizlar ko'rib turganlaringdek, blok holatida bo'lyapti. Mana chakasiga chiqib qoladiganlar hali sekin qirib tashlanadi, keyin tekis holatga keladi burchaklari. Skotch ko'targan joylar. Kapı. Mana shunday holatga keldi mana blok holatiga deb olamiz. Mana tomalariga ham ugalnik qo'yib setga tortildi. Masaq tomonda mana 5 ta tumma bor. Tummaning tagida sokilni joylar ham bor mana. Ikkam klestab sitga tortilyapti. Mana o'g'onliklar. Bayağı yan tortil yaptı.
setga berilgan polnisa, setga bilan tortilgan klay. Bombalagan setga berilgan. Svetilniklarni joyi mana. Mana bu yerda mana glavni xotta oldi deb ikkita tomir bor, ikkita kolonna. Bunga ham hozir ugonlik qo'yib setga tortamiz xudo xolasa. Bu ham keyin elementlari bor, elementlari qo'yiladi, keyin dekorativ qilinadi tomalar ham hammasi. Buni ham ish davomida hali ko'rsatib o'tamiz. Mana azizlar, tumalari ham gruntovka qilinib, setka klay hammasi tortilib gruntovka qilib elementlari qo'yilyapti mana. Pastda qo'yib bo'ldik elementlarini ham. Oxirgi tumaniki qoldi mana qo'yilyapti. Adamida o'zim. Adamida mana shogird. Adamida o'zim. Shogird sonka qadisa ma qoradi. Quyen durantasın mı? Yemene, hayo. Ana. Quyen durantasın mı? Beden olursam. Ol yaptım. Abi, yan kurtar. Fiskalle tamam mı? Takalarni aniq qilib 45 gradusga kesib mana elementga qo'yilgan. Bu tombalar ham xuddi mana bunday mana blogni shaklida dekorativka bo'ladi azizlar. Buni mayna qilib chizib qilamiz. Atkoslari elementlari mana shunday koreshnoy rangda bo'ladi. Qizilrangda. Mana azizlar patchivini qilyapmiz hozir. Fasadi bitib qoldi. Patchivi mana shunday qilinyapti mana. Kichakkaga o'rtaga reka qotirilgan o'ringa qilib devoldan 90 gradusga olinib, sakasiga mana qanga mana Z profilida ikkita profil qotiriladi mana bu yog'iga ham. Tomonga o'rtasiga keyin mayna qilib kis-kis qo'yiladi. Mana shu razmeri mana. Uchakasidan uchakasigacha 34 sm. Mana shu komasi bor, bir-biriga kiradi. Mana orqa tomoni. Mana shu komasi. Mana shu komasi kiradi mana. Mana shu yerga kiradi. Bir tomoni qomaga kiradi, bir tomoni
samolyotga mahkamlanaveradi, xuddi MDF plastikka o'xshab. Mana bu yoqda mampon nima bitgan uni. Karkasi mana shunday to'qilgan buni. Hello. Ha yana bolqa qo'yasan. Ha bosildi endi. Sekund. Meni sekund ketdi endi. Lebisi kontrol. Mana azizlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan fasadimiz ham bitdi. Tepasidagi podshevlari yo, vodostoykalari hammasini bitqizib, tayyor holatga keltirdik mana. Hozir polni saylantirib ko'rsataman. Xudo xolasa o'zlaring ko'rib baho berasizlar. Agar videoni boshidan oxirigacha yaxshilab ko'rgan bo'lsalaring, mana shu ahvolga, mana shu holatiga kelguncha nima ishlar bo'lib o'tganini ko'rib o'tdilaring. O'zlaring ko'rib baho berasiz endi. Hozir polni saylantirib ko'rsataman.
sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan ishimiz mana shundan iborat edi. Ishimiz ham tugadi mana. Videomiz ham oxiriga yetdi. Endi bundan o'zlaring ko'rib baho berasizlar. Fikrlaringizni xohlasa kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Agar chiroyli bo'lgan bo'lsa, like bosishni ham unutmanglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.